Urmang, iltimos. Bor yo'lingdan. Boy aka, urmang, iltimos, urmang. Urmay o'l. Sen nima meni urding? Meni nimaga urding? Degani odam yo'q boy akaga. Qornim och. Uradigan ish qilding-da. Yo'q, qornim och qoldi meni. Yomg'irda qolib ketdim. Va senga yangi smartfon. Qani, bera qoling, boy aka, qani? Sondig'ing qani? Yo'q, o'zimga bering. Ol. Qani? O, meni smartfonim. Boy aka, Ha, o'zingizga qanday telefon oldingiz? Hozir ko'rsataman. Uyda qolibdi. O'zingizda ham bormi telefon? Ha. Menda undan 2 barobar zo'r. Qani, ko'rsatingchi. Mana. Vau, ko'raychi, boy aka, telefoningizni. Qani, ko'raychi, bera qoling. Mana. Vau. To'xtang, boy aka. 9 ta telefon olibdi o'ziga. Ay, boy. Buzilganini ishlataveraman-da. Bo'pti, qani bitta orqamdan yuringchi. Bo'ling, boy, boy aka. Maka, ey, boy. Kelami? Uzr, Sendan uzr, boy kattamanman. aka, uzr, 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 uzr. Uzr, voy, zombi. Zombi. Bo'ldi. Boy aka, telefoningizni qarang. Va, basseynda oldida bir suratga tushib olay. Voy, boy aka, telefoningiz suvga tushib ketdi. Yo'q, ishlamay qolibdi. Voy, boy aka, kechiring, uzr. Uzr. Boy aka, ataylab Mahkamroq ushlash kerak edi. Boy aka, ataylab qilganim yo'q. Kechiring, iltimos. To'laysan. Iltimos, kechiring, boy aka, iltimos. Boy aka, iltimos, kechiring. Mayli, kerak emas. O'zimda bundan ko'pi bor. To'layman, bo'pti, boy aka, hozir uyimdan olib chiqib beraman. Boy aka, urmang, urmang, urmang. Hozir sizga shu bitta telefonni, boy aka, hozir. Voy. Voy, voy, verstagimiz yo'q ekan, bo'laveradi. Boy aka, shu telefonini berib qo'yaylik endi. Suvga tushirib yuboribman. Boy aka. Ha. Menga ovqat bering, iltimos. Ovqat bering, iltimos. Bu yoqqa kel. Ovqat bering. Iltimos, ovqat bering. Iltimos, boy aka, ovqat bering. Iltimos, boy Mana bu aka. sondiqdan olaver. Yo'q-ku. O, olaver. O, rahmat, boy aka. Oldingmi? Urmang, boy aka, urmang. Urmang, boy aka. Nima bo'ldi? Oy, boy aka. Tushimga yana siz kiribsiz, tezroq uxlang, boy aka, tushimga kirmasdan. Yo'q, boy aka, urmang. Boy aka, yo'q, urmang, iltimos. Kechiring, boy aka. Oy. Voy, boy aka. Ya, boy akam uxlayapti ekan, yana tushimga shu kirdi ya. Bo'pti, uxlay qolaman. Boy aka. Ha. Kecha telefoningizni suvga tushirib yubordim. Kechiring, oling mana yangisi. Mayli, kerak emas, u ishlayapti. Olaver o'zingga. Yo'q, boy aka, sizni telefoningizni tushirib yubordim, ola qoling. Olaver, ishlayapti u. Yo'q, boy aka. Mayli. Seni oylig'ing, kel. Qani, bering, boy aka. Oh, yana 10 ta. Boy aka, urmang, iltimos, urmang. Basseyningizga tashlab olay. Chiq meni basseynimdan. Yo'q, boy aka, boy aka. O'zimcha olaman bu yerda. Bo'pti. Alo, boy aka. Ha. Alo, alo, boy aka. Alo, eshityapman. Tezroq uyimni orqasiga keling, yordam berishingiz kerak bo'lib qoldi, tezroq. Mayli, hozir. Yordam, boy aka, tezroq. Boy akamizni chaqirib olib do'pposlaymiz. Ha, Boy aka. nima kerak? Mana bu chuqurda-da. Ha. Yo'q. Ha-ha. Tuzog'imga tushdi. Tuzog'imga tushdi. Qochamiz, qochamiz, tezroq. Yo'q, boy aka, urmang, boy akajon. Boy akajon, urmang, urmang. Urmang, boy aka, iltimos. Qornim och qoldi, urmang, boy aka. Bor, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Boy aka, men sizni soqchingizman-u. O'shanga men kamon bering. Soqchilikdan Boy aka, men sizni soqchingizman-u, menga kamon bilan o'q bering, iltimos, tezroq, boy aka. Urma, yo'qsa bermayman. Bo'pti, bering. Ye, paqirni nima qilasiz? Basseyningizga tashlab olay. Voy, maza qilib cho'milamiz. Boy shunchalik boya, men ham shu boyib ketsam shunaqa basseynlardan qurdirarman. Mana bu basseynlarda ancha munchasi cho'milmagan. Boy aka, qanisiz? Bet qo'limni yuvib olsam maylimi? Suv keldimi ishqilib? Ha, keldi. O, suv kelibdi. Bet qo'limizni yuvib olamiz. Qo'limizni Ha, sovunlab ol. yuvamiz. Kamon bilan o'qlaring. Bering tezroq. Ol kamon. Mana o'q. Ana shu bo'ladi senga. Men kerak bo'lsam ikkinchi qavatdaman. Bo'pti, boy aka. Ikkinchi qavat jihozlari bilan shug'ullanaman. Bo'pti. Endi bir amallab uyimizni tepasiga chiqib olishimiz kerak. Tezroq uyimizni tepasiga chiqamiz, chiqamiz. Tezlikka ishlab olmasak bo'lmaydi. Boyni tepadan turib nishonga olib o't ochamiz endi. O'zi bizga kamon berib qo'ydi. Ha, o'q tugasa o'q so'raymiz. Qani boy? Tezroq chiq, u boy yuribdi. Boy, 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 hozir mo'ljalga olamiz. Yo'q. Otamiz, yo'q. Otamiz. Yo'q, bormayapti biz o'qlarimiz. Bechora o'qlarimni qanday olaman endi? Yo'q, o'qlarim. Bo'ldi, hozir olamiz o'qlarimizni. Sekin boyga bildirmasdan kiramiz. Sekin yashirinib olamiz endi. Boy bizni ko'rmaydi. Ko'rmaydi, ikkinchi qavatga tezroq chiqib olamiz, chiqamiz. Chiqamiz, chiqamiz tezroq. O'qlarim meni. Kamonim o'qlarini olishim kerak. Qayerda qoldi? Yo'q. Manzara qanday chiroyli. Yo'q, boy aka. Qalaysiz, yaxshimisiz? Ha, bu yerda nima qilyapsan? Atrofni Yo'q, tomosha o'qib qilyotgandim. Ha, ko'risharmiz, boy, ha. Berkinib oldingmi? Ke, kuching yetsa men bilan urush. Ke, boy, urushasanmi? Ke. Qochamiz, qochamiz, qochamiz. O'qim olay. Yo'qol. Boy yashirinib olibdi. Ha, boy, menga yeta olmaysanmi? Ha, boy, menga yeta olmaysan, menga yeta olmaysan. Qochamiz. Qochamiz. Tezroq, qani boy. Qochamiz, qochamiz, qochamiz. Tezroq, tezroq. Hali kuningni ko'kka sovuraman. Ha, kelaver, kelaver, yaxshi kutib olaman seni. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Voy. Boy, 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 boy. Boy, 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 boy. Boy bilmayotganda biz uni yashirin sondig'iga tushamiz. U ham yashirin sondig'iga tushib ketdi-ku. Yashirinib turamiz, chiqqandan keyin uni sondiqlariga kiramiz tezroq. Ungacha biz shu yerda turib turamiz. Bizni ko'rmasin-da, bizni ko'rmasin. O, bizni ko'rmadi. Tezroq endi ikkinchi qavatga chiqib ketganda men sondiqdagi narsalarni olib olaman. Ko'ramiz nima deydi ekan. Tezroq, tezroq. Qochamiz. Yo'q, temirlar yashirin sondig'imda qolib ketibdi-ku. Yo'q, yo'q, tushma, tushma. Uf, boy aka temirini topib shekilli, tushmadi. Endi tezroq, yo'q, bolta. Tezroq narsalarni buzib olamiz. Bizga kerak bo'lib qoladi. Boy akamiz bir uxlatamiz. Yo'q. Inventariyam Yo'q, tepadan tushib ketdim. Inventariyam to'lib qoldi. Nima qilamiz? Oyog'im yomon tushdi. Inventariyam to'lib qoldi, do'stlar. Shunday Oy. zo'r paytda. Qo'riqchi. Voy, voy, boy aka, boy aka. Qayerdasan? Boy aka, boy aka, qani? Bu yerda nima qilyapsan? Tozalayapman hamma yo'qni. Boy aka, Mayli. yuring men bilan. Hozir temir olib olay. Yo'q. Mayli, sen bilan bora qolay, bu ishimni keyin ham davom ettiraveraman. To'xtang boy aka, men eshigim oldiga kelib kutib turing-da. Uyga kirmang faqat. Hozir. Boydan o'g'irlagan narsalarimizni tez-tez olamiz. Yo'q, almazni kiyimlarni kiyib olamiz tezroq. Temir kiyimlarni o'ziga qaytarib beramiz. Tezroq. Yo'q, sandiqni kengaytiramiz. Tezroq, tezroq, tezroq kengaytiramiz. Tezroq sandiqni kattaytiramiz. Xo'p, narsalarimizni joylaymiz. Boy akamizdan qutuldik. Hozir boy aka, to'xtab turing. To'xtang boy aka, hozir. Hoy, bu yoqqa kel. Hozir chiqaman, to'xtang, to'xtang. To'xtab Zarur turing. ishim bor, seni kutyapman. To'xtab turing, to'xtang. Hoy, tezroq chiq. Mana ketyapman. Hozir boy aka. To'xtang. Bu kiyimlarni qayerdan olding? Bu kiyimlarni o'zim yasadim. To'xtab Mayli, turing. bu muhim emas. Menda bir taklif bor. Qanaqa taklif? To'xtang, hozir chiqaman. Hoy, bu yoqqa qarab qo'y. Nima? Kechasi ovga chiqmaymizmi? Ovga chiqaveramiz. Tabiat qo'ynida ov qilamiz. Bo'pti, nima desangiz shu, chiqaveramiz. Aylanib tur, 12da ovga chiqib ketamiz. Bo'pti, bir uxlab turib olaylik. Qani 12ga budilnikni qo'yib qo'yib uxlaymiz endi. Oy, soat qani, soatim qani meni? Soat, soat. Yo'q, soat. Yo'q, 12 bo'libdi soat. Boy aka. Ketdik, ketdik, yuring. Ov qilamiz. Uyimni qulflab qo'yay, to'xtab turing. Hozir ov mavsumi rosa avjida. Bo'ldi, uyimni qulflab qo'ydim, ketdi. Kamonchi. Yo'q, kamonimni olmabman. Hozir chachamiz kamonchini ham. Basseynga tushib ketdi kamonchi. Oh. Yo'q, basseyningiz. Hozir to'g'rilab olaman. Tezroq. Shu creeperni deb hammasi o'zgarib ketdi. Shu creeperda, shu creeperni qanaqa qilib yaratib qo'yishganligini bilmaysizmi? Bilaman. Qanday to'xtang, yoningizga boraman. Ayting, qanday yaratib qo'yishgan? Bir bola cho'chqani yarataman deb poison creeperni yaratib qo'ygan. Voy. Shunaqa ham bo'ladimi? Boshqa narsa yaratsa bo'lmaydimi? Nega shuni portlaydigan qilib yaratganikini? O'zi ham uni bilmagan, cho'chqa yarataman deb creeperni yaratib qo'ygan. Ha. Yo'q. Zombini ovozi kelyapti. Boy aka, men sizni qutqaraman, boy aka. Qoching, boy aka. O'ldi. Voy, boy aka, to'xtang, qamalib qoldim. Urma meni. Suvga tushirvarding. Suv sovuq ekan. Ketdik, tungi ov mavsumini boshlaymiz. Ketdik, yuring. Keta, eshigimni bekitib qo'yay, urma meni. Yuring bo'pti, mayda. Wow! Mana bularni qarang, boy aka. Hozir kalitimni olib olay. Tezroq bo'ling, boy aka, mana bularni qarang. Men uyga kirib ketdim, bo'pti, boy aka, uxlay qolaylik endi. Charchadim. Eshikni qulflab qo'yay. Uxlaymiz. Ey, uxlab oldik. Yorug'da zombilar o'lishyapti. Boy aka, sizni zombidan qutqaraman. Sizni zombidan qutqaraman, boy aka. Qo'rqmang, sizni zombidan qutqaryapman. Qani zombi? Zombi yo'q. Qani zombi, boy aka, qani zombi? Meni uyimga qarab turmaysanmi? Nega? Meni ish bilan chaqirishyapti. Bo'pti, ketavering. Kel uyimga, kalitini senga topshiraman. Bo'pti, bo'ling tezroq. Kel bu yoqqa. Qani, bering tezroq. Ha. Bo'ling. Urma. Bo'ling, boy aka, tezroq. Urmaydi. Bo'pti, bo'ling. Tezroq. Ol. Bo'pti. Qolgan kalitlarga tegma. Xo'p, bo'ladi. Ofisimning kalitlari. Bo'pti. Endi biz hozir bir zo'r ish qilamiz. Eshigini tashqaridan, ichkaridan qulflab, boy kirolmaydigan. Boyni uyini egallab olamiz. Qani, ochamiz, ochamiz. Hoppa. Hop, hop. Olay, ochildi. Yopamiz. Tezroq yopamiz, yopamiz. Hoppana, qulflandi. Endi boy kirolmaydi. Xo'jayin, men uyga borib kelaman. 5 minutlik ishim chiqib qoldi. Endi boy. Oy qo'riqchi, qayerdasan? Oy qo'riqchi, seni chaqiryapman. Qayerdasan? Yo'q, eshigim bekik. Men kirolmayman uyga. Bekinamiz, boy bizni ko'rmasin, bizni ko'rmaydi. Qayerdan urishyapti meni? Boy bizni ko'rmasligi kerak. Eshigim ham berk ekan. Yo'q, bu kimning o'qi? Mayli, bu o'qlar kerak emas. Yo'q, negadir bu o'qlar ko'payaveryapti. Bu o'qlarni u yoqqa qo'yib tashlab kelaman. Yo'q, meni kim urdi? Tezroq. Kiming borsan? Mana dangisi ham qazi qolib ketdi ekan, bilmayman. O'zicha bizni yomonlayapti bu hozir. Kim o'qi bo'lsa ham kerak emas menga. Oho, kamon o'qi ko'payib ketdi-ku. Kamonchi yo'q. Boy aka. Ha, qayerda eding? Men shu yerda aylanib yurgan edim. Qayerda eding, iflos? Yo'q, urmang boy aka. O, mana bu yerdagi o'qlarni qarang, boy aka, tezroq yig'ib oling. Kerak emas, zo'rg'a qutuldim bu o'qlardan. Nima bo'ldi? Kim sizga hujum qildi? Bilmadim, kimdir kamonda otdi meni. Kamondami? Uyimni kalitini ber. Kalit. Mana kalit, keling. Ber. Voy boy aka, suvga tushib ketdi. Qidiramiz. Qidiramiz, qani? Qarab ketmasin, top tezroq. Qidiring boy aka, tezroq. Yo'q, topolmadim boy aka. Endi uyingizga qanday kirasiz? Qani top menga. Yo'q-ku, bot. Qayerdan topaman? O'zingsan bot. Ha, boy aka. Yo'q, boy aka. Men sizga nima yomonlik qildim? Yo'q, yo'q, yo'q. Bor, yo'qol. Tezroq kiramiz uyga, uyga kiramiz. Uyga kirib olamiz. Yo'q. Devorni yorib kirdimi? Ha, endi tashqariga ham chiqa olmaydi. Ha, devorni yorib kirgan bo'lsang, endi tashqariga qanday chiqasan? Ha, ko'ramiz qanday tashqariga chiqar ekan. Eshikni ochamiz, uni chiqarib yuboramiz. Chiqing boy aka tezroq. Yo, urmang, 2 dona jonim qoldi, urmang boy aka. Boy aka. Kirma uyga, chiq bu yoqqa. Hoppa, qulflab qo'ydik. Do'stlar. Qo'rqma, menda kaliti bor, qo'shimcha kalitini sen unutgandirsan. Devorlarni zirhlaymiz, zirhlaymiz. Yo'q, urmang boy aka, yarimta jonim bor, urmang, iltimos, iltimos boy aka. Urmang. Boy aka, iltimos. Oy, bo'g'ib o'ldirib qo'yaman seni, qanisan ey? Xo'p, boy aka, faqat urmang, iltimos. Yarimta jonim bor, boy aka, yo'q, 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 boy aka, jonim meni, men aka jonim, urmang, boy aka jonim. Sandig'imdan nima olding? Qaytar. Hech narsa olganim yo'q. Oh, kalitim tashqarisida qolib ketdi. Vaha. Boy aka, to'xtang, kalitlaringizni menga bering. Men tozalab beraman. Tezroq, tezroq. Yo'q, boy aka jonim meni. Tezroq uyga qochamiz. Uyimizni qulflab olamiz. Kirolmaydi, devorlar zirhlangan. Hop, va qulfladik, qulfladik. Vah, qulflashga ulgurib oldim. Sandiq narsalarim. Kirma mening yosh. Mendan kuchliman dedim hozir. Cho'kdi. Yo'q, meni bronyalarim qani? Voy, bronyalarim qani? Yo'q, meni bronyalarim qani? Bronyalarim qani? Sandig'imdagi bronyalarim qani? Mana bunga solay. O, topdim, topdim, topdim. Esimga keldi. Hozir boyni o'ldiramiz. Boyni endi o'ldiramiz. O'ldirmasak ham bo'lmaydi endi boyni. Ja, haddidan oshib ketdi bu boy. Hozir o'ldiramiz. Umaydan olma. Yo'q. Olmalarni olamiz, boyni yoramiz. Boyni yoramiz, boyni yoramiz. Boyni yoramiz. Ko'ramiz. Boyni yorib, chachib. Ey, boy aka, nima qilyapsiz? Boy aka, nima qilib qo'ydingiz? Boy aka, nima qilib qo'ydingiz? Ey, boy aka, uyimni rasvosini chiqardingiz-ku. O'zingda ayb, yo'q, urma, urma. To'xta. Qochma. Urma. Hamma boyliklaringni menga berasan. Yo'q, bermayman. Hamma boyliklaringni ber menga. Ber boyliklaringni. Berasanmi yoki yo'qmi? Ber. Yaxshi. Seni o'ldirmasam o'g'il bola emasman. Bo'ldi, ko'ramiz. Kim yutarkin bu jangimizda. Ke. Maka boy. Yo'q, meni olmalarim kamlik qilib qolyapti bu boy bilan qarshi jangda. Boy, to'xta. Menga hamma narsangni ber, men seni tirik qoldiraman. Rozimisan? Bo'mish bo'lib yurgandan ko'ra o'lgan afzal. Bo'pti, ko'ramiz kim boy bo'larkan. Bo'mishni ko'rsatib qo'yaman senga hozir. Kim bo'mishligini ko'rsatib qo'yaman hali. To'xtab turgin sen. Tezroq qochamiz. Olmalarimni olib chiqib olay. Olmalarim. Urmay turing, boy aka. Boy aka, boy aka jonim, urmay turing, iltimos, iltimos, urmay turing. Urmay turing, boy aka, iltimos deyapman. Urmay turing, iltimos, urmay turing, boy akajon. Boy akajon, urmay turing, iltimos, meni boy akam. Urmay turing. Bo'pti endi. Bot ekansiz. Boy akamiz kaltayyapti. Yo'q. O, boy akamiz yay chachib yubordik, yay yubordik. Mana boy akamizni. Ha, boy aka. Chachilib ketdingizmi? Ha, endi kim bo'lmish? Uyni bo'shat tezda menga. Uyni bo'shat. Uyni bo'shat menga, chiqib ket. Chiqib ket. Uyni bo'shat. Uyni bo'shat. Kiyimlarimni ber. Yo'q, uyingni bo'shat. Men o'zim, meni eski uyimda yashaysan endi. Urma, it. To'xtab tur. To'xtab tur. Ma, sen meni eski uyimda yashashga Urma. rozisan? Ha, To'xta. roziman. Hamma yo'g'im ber. Yo'q. Endi bu narsalar menga qoladi. Mayli, tiqib ol o'zingga. Yo'q, to'xta sen. To'xta, ma blok beraman, uyini bitirib olasan. Ol. Qani? Olding, ol o'sha kiyimlar ham senga. Ey, urma. Chiqib ket. Tezab tur, kiyib olay. Urma, iflos. Chiqib ket. Urma, urma. Eshak. Ko'p gapirma. Obunachilar ko'rib turibdi, ko'p gapirma. Menga sham kerak. Shammi? O'rgimchak hamla qilyapti. Yaxshi bo'pti. Boyni endi biz bo'lmish emasmiz. Endi biz boymiz. Boyni ham kunini ko'kka sovurdik. Endi biz boyib ketdik. Lekin boy bizni yashirin sondig'imizni bilmaydi. Yo'q, bu qanday yashirin sondiq? Yo'q, Bu boy mendan narsalarni o'g'irlagan ekanda. Yashirin sondig'imni bilmaydi. Yo'q, boy bilmaydi. Yo'q, boy bilmaydi. Bilmaydi boy. Boy bilmaydi. Yo'q, topib olmasin. Topib olma. Topib olma. Topib olma deyapman, yo'q. Ko'ramiz, topib olarmikin? Topib olma. Topib olma. Yo'q, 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 yo'q. Topib olsa kunini ko'kka sovuradi. Yana qayta bo'lmish bo'lish xohlamayman. To'xta. Yo'q. Yana qayta bo'lmish bo'lishni xohlamayman. Yana qayta bo'lmish bo'lish xohlamayman. Yana qayta bo'lmish bo'lish xohlamayman. To'xta. Men senga shuncha narsa bergandim, yetmadimi? A? A, o'ldirib qo'yapsan meni. Urma bo'ldi. Chiqib ket meni uyimdan. Chiqib ket. Urma dedim sen, palakatga. Voy, bo'lmish, maki. Almaz blokni qayerdan olding? Ha, ol. Ber. Sham ber menga tezroq. Sham bermayman hech qachon. Chiqib ket, uyimdan yo'qol. Baribir seni o'ldirib yuborganimdan keyin men uyimda nima qilyapsan, ablah? To'xta, to'xtab tur, bo'pti, shartnoma tuzamiz, to'xtab tur. To'xtab tur, shartnoma tuzamiz. To'xtab tur. To'xta, shartnoma tuzamiz. Va o'ldirdik uni. Yana bir marta o'ldiramiz, shu bilan videoni tugatamiz. Tugatmasak bo'lmaydi endi. To'xta. Yo'q. Akangning narsalariga tegma. Yo'q. Bo'ldi, shu bilan Videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Videomiz sizlarga yoqsa, videoga like bosib, javoblaringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Video qanday chiqdi? Sizlardan qolamiz. Bu videolarning davomi ham chiqadi. Lekin o'rtada kamchiliklar bo'lganligi tufayli bu videoni ikkiga bo'lib oldik. Endi like bosib qo'yishni unutmanglar. Sizlar bilan UzGamer bo'ldi. Videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, ko'rishguncha omon bo'linglar.